Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Uy egasi кухонный mebel bizdan Alixandan ish заказ qilgan va ustalarimiz bu panelini ham taklif qilgan, bunaqa ish ham qilamiz deb. Qalay chiqibdi, akamiz o'zini спальня siga qildirdilar. Agar sizga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Davom etamiz. Mers eshigida yopiladi, aka, qarang, merscha. Добор lari ham qo'shib berilgan. Добор ni o'zini ham qarang, kattaligini, yarim metrdan ziyod добор. Sifatimizga, akalar, har doim gapimiz, 5 yil garantiya beramiz. Davom etamiz, ketdik. Кухонный mebel, кухонный mebel qildik. Hozir bu o'sha plyonkalari yulinmagan, to'g'ri tushunasizlar, ozgina buning ko'rinishi mumkin, но lekin sifatiga javob beramiz. Akamiz o'zimiz tanladi, uy egasi o'zlari tanladilar. Gaz plita o'rinlari, mana bu mikrovolnovka pech joylari tashlab ketilgan, muddatidan oldin yetkazib berildi, o'rnatib berildi установка lar bilan. Eshiklarimiz ham, кухонный mebellarimiz ham. Bemalol заказ berishlaringiz mumkin. Siznikini ham xohlagan dizaynda, siz dizayningizda ham xohlasangiz, biz katalog beramiz, tanlaysiz. Zo'r qilib muddatda yetkazib beramiz. Sog'lik, salomat bo'ling.